Assalomu alaykum aka ukalar, mana xudo xohlasa ikkinchi qismimiz. Layk bosib, obuna qo'yishni unutmaysizlar. Qancha deyapsizlar aka buni? Qancha deyapsiz? 800. Oy qaysi oyda chiqqan aka? Qaysi oy aka? Iyun. Iyunda. Yaxshi narsa ekan. Qancha ekan aka? Qancha? 500 ming kami bor. Yaxshi narsa ekan. Oy qaysi oyda chiqqan aka? Mays. Bular kichkina ekan, mays. Qop-qora narsa ekan. Tog'a qancha deyapsiz? 500 deyapman, 400 ga berib yuboraman. 400 ga beraman. Bo'ladigan narx. Bo'ladigan. Dangalida. He. Makiyoni-chi, tog'a makiyon. Makani mana uni sherigiga buni qamab qo'ydi, bostirmayapti da. Ha. Cho'qib sal bir ko'zini yashirib qo'yibdi. Men hozir ko'rdim. Makaniga 150 deyapman. Makiyon 150 deyapman. Yaxshi. Mana uni 400, mana ikkovini 500 bo'lsa ham berib yuboraman. Beraman. Ketib qoldi. Mo kelishib qolsak beraveraman. Ha, yaxshi narsalar ekan. Bitta sinami qizi Puli ekan. Bunaqa domga chiqadi. Ana shunga uyga bir mana narsa olishim kerak bo'lmasa. 800 ming kam bor ekan. Bozor qancha berdi aka? Endi qo'rar bu. 400 ber. 400 berdi. Chaqirib Endi o'raza. Akuyanga Qancha deyapsiz aka yem buni? 500. 500 kam borda. Bolaga. Bolaga yeganman. Tuli. Kecha o'tib ketdi. Mana aka ukalar, xo'roz gigant ekan. Katta xo'roz ekan. Ko'ryapsizlar. Gigant xo'roz ekan. 1 million kam bor deyapti. Tulak. Oyoqlarini ham qaranglar kattaligini, gigant. O'ta katta xo'roz ekan. 5 kilo. Aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qalaysiz? Charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz tinchmisiz? 1,5 1,5 million? Tulak ekan, bunaqa bor ekan. Cho'jani qancha deyapsiz? Cho'jani 350 ming. Kichkinagina cho'ja ekan. Videoga like bosib qo'yish esingizdan chiqmasin ukalar, zo'r videolar hali oldinda. Obuna bo'lmaganlar obuna qo'yishdan unutmaysiz. 800 ming kam bor. Tuli ekan a siz? Makonichi makan? Makiyon bo'ladi. Makoni qancha deyapsiz aka makon? Makiyon 300 ming. Ozgina kami bor. 300 ming ozgina kam bor ekan makoni. Yo'l makiyonga ko'rib qo'rasiz. Yo'q, Bittasi kaltagi. Mana aka. Yuruvlar hamma yo'q joyida, baqirmay. 1 million kam bor deyapti. Maki 450 berdi dedi. Maki. 450 ham berishyapti. Uyda 450 beribdi. Uyda. 600 bergan ekan. Hech narsa yemagan. Qora narsa ekan. Xo'rozda dardi. Xo'roz. Million deyapsiz, so'raverasiz. 1 million deyapsiz, kam bor-da ya. Ha? 1 million kam bor-da ya. Kami bor da. Videoga olyapsiz. Ha, YouTube'ga chiqargan. O'zi chiqmayapsiz, to'g'rimi? Men chiqarmay qoldim. Ha. Qaysi oy? Aprel. Aprel. Beriga 3-4 so'mga qarang. Akamizga. Savdo bo'lyapti, 400 ming beryapti. 4 kilo chiqibdi. Yegan hisoblasangiz. Yo'q, to'g'ri, yo'q, masa demoqchiman-da. Qancha ber? 400 ming beryapti, 400 ming. 400 ming beryapti, 400 ming. Tumshug'i yetib qoldi aka. Yetdi tumshug'i. Urishaveradi. Hech o'zgasi yo'q. Yarim kilo farqi bor ekan. Aprel aka. Qancha deyapsiz aka buni? 100 dollar. Qaysi oyda chiqqan? Yoz o'rtasida chiqqan. Yozda o'rtasida chiqqan, iyulda chiqqan. Sigirlarga. Kimlar ekan bu aka? Tog'a? Tog'a, necha pul deyapsiz? 700 deyapman, kami bor. 700 deb ekan. Tunda asirib ketdi. Ha, hozir mana bittasi urushib ketdi. Biroz. Qancha deyapsiz aka buni? Qancha? 700 ming. Tiniqlar. Nechi pul deyapsizlar buni aka? 700. Qanchadan aka bu? Bundan? 500 dan deyapti odam nimasi. Makonlardami? Xo'rozmichi? 1,5 million. 1 million qilishibdi. Go'zal narsa. Mana aka katta narsa ekan, 1 million kam bor. Tuli ekan. Qancha deyapsiz? 1 million deyapmiz. Sigarlarga ekan. Kimlar ekan bular? Mana makonlar 300 mingdan ekan makonlar. Bu hozir suriladi. Xo'rozi boshqa. To'siq hozir suriladi. Qancha aka? Qancha deyapsiz? 2 million. 2 million de. Ikki qo'ydan ashya. Mana ikkala 1 million kam bor ekan. Qaysi oyda chiqqan tog'a? Qaysi oy? Mayski. Mayski. Mana ikkala 2 million kam bor deyapti. Bitta barmog'i ketgan ekan. Mana ikkala 1 million deyapti ekan. Baram, qora cho'cha olib chiqmadingizmi? Sizni oluvdimi? 500 mingga. Qaysi oyda chiqqan tog'a? Mayda. Mayda chiqqanda 1 million deyapti. Nechtimi? 1,5 million kam bor ekan. Oy qaysi oyda chiqqan tog'a? Oy qaysi oy? Martni bosh. Martni boshida. Chachaverasiz. Martni boshida chiqqan ekan. Agar bo'lsa videomiz shu yerda yakunlaymiz. Iloji boricha hamma xo'rozlarni videoga chiqarib ko'rsatishga harakat qildik. Qancha deyapmiz aka? 1 million. 1 million kami bor-da aka. Oq oyoq aka mana xo'roz. Oq oyoq xo'roz. Videomiz shu yerda yakunlaymiz. Agar sizlar bo'lsa videomizga like bosib, obuna qo'yishni unutmaysizlar. Zo'r videolar hali oldinda like bosib, obuna qo'yishni unutmaymiz. Ko'rishganda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.